hozir Word'a giraman. Bundan chiqarmadi istensiyasini. Shuni Word'da yozay. Aktivatsiya chiqib turibdi. Shuni yo'qotishni yo'li. Buni programmasi bor. Hozir programmasini bilan ko'rib beramiz. Windows va Office aktivatsiya qilish. Bu qaranglar, buni formati rar ekan. Arxivlangan ekan bu. Открыть papka aytaman, buni turibdi. Bir marta Ctrl-ni bosdimdan chiqib ketaman bundan. Ulan kerakmidi. Endi ekranga qaytib bir yerga bosamandan Ctrl-ni bosib beraman, bu yerga tushdini. Gördükmi? Bu bunda dursun. Endi qaranglar, buni ochishdan oldin kompyuterimizning xavfsizligi bordan shu xavfsizlikni o'chirib qo'yishimiz kerak. Bo'lmasa, buni ochgan vaqtimiz ichindagi narsani virusda bo'lib o'chirib beradi o'zi avtomatik. Yine bir de pastda bir de çıkmin degan безопасность degani neden giremiz bundan parametreden. Bire girsek bir de обновление безопасности yeri var. Buna basamiz. Bunda yine безопасность Windows. Yine bu ikonkası bak yine. Şu ikonki bir de buluş kerak edi. O'chirib ketdi o'xshaydi. Buna bastım. Yine şuradan bir de открыть службу безопасности Windows. Buna basaman. Açıp verdi şu anda. Keyin, birinchi защитать virus va ugroz. Buna girdim. Pastga girsam yana управление настройками bor. Buna basaman deb yan turganda o'chiraman. Da. Bo'ldi, birdan chiqdim men. Endi buni pastga tushirib qo'yaman. Bu kerakmaydi. Bir tushdi ham bunda yana. Bu duribdi. Endi buni RARdan chiqaraman. O'ng tarafini bosaman. Men 3 papka, yana 3 papkani ochib shuni ichiga tashlab berdim. Buni bosdim. Yine bire tushdi. Endi bunun içine giraman. Yine 64 igine giramiz. Da. Shunday aynan chiqadi yine. Уже tayyor. Mana kerak, Office kerak edi. Activate Office. Bosdim. Buni kutib turaman. Уже bo'ldi yine. Activation successful dedi. Endi Word'a bir girib ko'raman. Hech narsa chiqmadi yine. O'chdi. Keyin qarasak, yana bir nima bor ekan, Activate Windows bor ekan. Yine şu tarafta hozir menda yo'q, lekin kimdadir chiqib turgan bo'lishi mumkin. Bu yerda aktivatsiya Windows deb sal serial activate deb chiqib turadi. Nova programmaga kirsak ham o'sha ustidan chiqaveradi. Bu chiqib turgan bo'lsa, o'shada aktivatsiya etib beramiz Windowsni. Keyin ham bir yerdan bilib qolamiz. Ya temasini o'zgartiramiz, ko'rasizmi nebidan? Shu vaqtda o'zgartirib bo'lmaydi. Ya knopkasini bosib bo'lmaydi. Xiraroq bo'lib o'chiksa bo'lib yotibdi. Şu aktivatsiya so'rab turgani. Bundan chiqib ketamiz endi. Endi bu yerga kirib, boshdan qo'yamiz buni. Endi bularni o'chirib bersak ham bo'ladi endi. Shift bilan derazani bosaman, o'chib ketadi.